keyingi savolimiz aynan bizani biznes maktabimizga keltirilgan savollardan bittasi va bizni aynan savdo menejeri kursimizga bizada biznes kurslarimiz juda ham ko'p va bu savdo menejer kursimizga aytilyaptiki ravhon biznes maktabining savdo menejer kursiga qanday bilimlar o'rgatilinadi ya'ni bu kurs ichida qanday bilimlar kontent sakkiz yil oldin savdo bo'yicha treningga qatnashgandim endi bu treninglar kitobdan olgan bu buyoqdan olgan quruq gaplar man endi pullarimni yo'qotganimga afsuslandimda undan keyin man aytdim shunday qilsa bo'larmikin nima uchun bu odamlar o'lamas ekan natija bu odam nima olyapti qanaqa natijaga ega bo'lyapti shuning uchun man shunaqa niyat qilgandim agar man bunaqa sotuv menejerlariniga trening o'qish qanaqa tashkil qiladigan bo'lsam man ularga maksimal darajada bilimlarini beraman nafaqat nazariya amaliyot де бо deyiladi дать больше чем ожидают kutgandan ko'ra ko'proq berish mana biz hozir kursimizda kutgandan ko'ra ko'proq beryapmiz odamlarga bir haftada uch marta darslar uch marta o'zim shaxsan mana komandamiz bilan biz uchrashyapmiz topshiriqlar beryapmiz har bitta savoliga javob beryapmiz nazariya amaliyot nazariya amaliyot ko'p bilimlarga ega bo'lyapti mana shu ikki oy davomida bu sotuvchilar professional bo'lib chiqadi biz uyalmaymiz bu odamlarni luboy kompaniyaga tavsiya qilish mana o'sha bizni odamlarimiz birinchi kurs bitirmasdan o'sha ishga olishyapti demak ikkita uchta de, savol bo'yicha savol bergan ekan rahbar bilan uchrashganda <laughs> rahbar ko'rib turibdiki bu odam professional sovuq qo'ng'iroqlarni biladi skriptlarni biladi hisobotlarni olish borishini beshta koeffitsientni biladi o'lchaydi reklamalarni o'lchashni biladi oddiy aytyapman bu rahbar ko'p rahbar bilmagan narsalarni bizni sotuvchilarimiz bilyaptida professional o давай man sani ishga olaman deb sraz bu odamga oylikni katta oylikni berib ishga olyaptida mana bizda shunaqa anaqamiz bor ikki yil oylik ikki oylik kursimizni bitirgandan keyin biz bu odamlarga servis xizmat beryapmiz servis deganda man ularga aytdim ikki uch oy davomida kompaniyaga ishga kirasizlarmi o'zinglar biznes boshqarasizlarmi lyюboй paytda menga savol berib ravshan aka mana shunaqa mana bunaqa bo'lyapti qanday qilay mana mana bu o'xshamayapti nima qilay maslahat bering deb man ikki uch oy davomida servisni ослуживание olib boraman har bittalar bilan deb ularga anaqa qilganman nafaqat bu sertifikatimiz bizna olgandan keyin sertifikat shunaqa qiymatga ega bo'ladiki bu sertifikatni ko'rgandan keyin odamlar qaysida o'qigansan qanaqa kursda ha ravhon все so, gap bo'lishi mumkin deyish kerak mana mani niyatim shu maqsadim shu shuning uchun maksimal darajada aytyapmanu praktika praktika deganda sovuq qo'ng'iroqlar albatta mana hozir bolalarimiz moskvada o'tirib sovuq qo'ng'iroqlar o'zbekistonga qilyapti sotyapti sovuq qo'ng'iroqlar skriplar ha albatta qiyin ko'plari chidamayapti ko'plar chidamayaptida bahona qidirisyapti yani endi biz pul to'lagandan keyin ayash yo'q bizga pul to'lashyapti nima uchun biz ularni ishlatishimiz uchun давай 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 bitta odam bosh bo'lib turmasa bo'lmaydi и ruhlantirib давай san qila olasan ustasan мол deb qadamma qadam mana biz pianino qanaqa o'rganamiz ustozimiz oladida qo'limizda yoki g'icchakmi yoki tor chalganimizda doira o'rgatadi har bitta har bitta o'zimizni bosgan knopkalarni to'g'rimi hammasini qo'limizda olib do fa deb o'rgatadi xuddi shunga o'xshab biz ular bilan ishlab o'rgatib kelyapmiz mana mana bedan to'g'ri gapiding mana bu u yerda so'rashmading mana mana b yerda anaqa qilishing kerak har bitta qo'ng'iroqlarni запись qilib har bitta qo'ng'iroqlarni quloq solib eshitib xatolarni ko'rsatib bu odamlar ko'ryaptiki bular bilan ishlashyapti şey пракtika praktika, praktika paytida va ular mana shu ikki oy davomida kursni bitirgandan keyin javob beraman o'zim har bitta o'quvchilarim uchun sertifikatni просто bermaymiz No, fakat, bolar, ham, Dike, azir, köpün, köpür, no, bu odamlar bemalol lюбой kompaniyada nafaqat menejer bo'ladi bular ham sotuv bo'limini boshlig'i bo'ladi lekin ko'proq bilim kerak ularga bu boshqa kursimiz lekin bu odamlar ham shu narsalarga bilimlarga ega mana shunaqa ikki oy bular hozir ishlashyapti <laughs> darslar qanaqa tarzda tashkillashtirilgan va nazariy bilimlar bilan cheklaniadimi yoki amaliyot ham bo'ladimi bizda albatta oldindan biz video yozgan ikkinchi kursimizni videolarini biz oldindan beramiz bolalarga mana vaqt ketkazmasligi uchun bugun mana bitta odam direktorimiz so'radi e, man o'yladim dedi sizlar man bilan dars olib borasizlar ha bu dars olib boryapmiz bu qo'shimcha har haftada uch marta qo'shimcha darslar undan tashqari sizlarga video darslar beriladide siz o'sha video darslarni ko'rgandan keyin konspek qilishinglar kerak uni hisobot qilishinglar gruppaga tashlashinglar kerak biz tekshiramiz to'g'rimi noto'g'rimi to'g'ri tushundingizmi noto'g'ri tushundingizmi va uni keyin amal qilishingiz kerak qo'shimcha savollar tushunmagan bo'lsa marhamat biz bir kunda mana trening bo'ladigan bo'lsa odamlarimiz har xil joylardan bor koreyadan bor rossiyada o'zbekistonda kimgadir oltida savolni to'g'ri keladi kimgadir uchta ayollar ham bor chunki oilaga ovqat qilish kerak xo'jayinlari bor kimgadir to'g'ri kelyapti to'qqiz o'n bitta de, mavzuni mana shu uchta vaqtga bo'lganmizda то есть mijoz bizni birinchi navbatda birinchi o'rinda bizni mijozimiz shu odamlarga shu vaqt qulaymi biz ular uchun s moslashtiramizda vaqtimizni va ularga shu bilimlarni shu vaqtda savollarga javob berishga harakat qilyapmiz тоес nazariya albatta amaliyot amaliyot ko'proq bo'lyapti boshida bir oy biz nazariya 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 паралlelni ular bajaryapti hammasini biz ko'ryapmiz undan keyin parallelni ketdik нагрузка сразу yuz ki tosh bermayapmizda oldin yigirmata qo'ng'iroq keyin ellikta qo'ng'iroq keyin yuzta qo'ng'iroq hozir sekin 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 uchrashuv mana shunday qilib nazariy amaliyot qilib biza e, o'qishlar davrida anaqa bo'lyapti mana shunaqa protsess sistema bizda tayyor sistema nimaga chunki bu o'zini oqlagan biz kursni sotishdan oldin biz albatta bu sistemani тестироват qilganmiz natija bergandan keyin biz bemalol uni иражи qilyapmiz rahmat ustoz bu savdo menejer kursini tugatgan odam qanday bilimlar bilan tugatadi va qanday ishlarni amalga oshira oladi man boya gapirganidek bu savdo menejment kursi bitirgan odam ishlay oladi an'anaviy sotuv bo'limida va konveyer <laughs> tipa sotuv bo'limida bemalol ko'plari bizda konveyr qanaqa sotuv bo'limini bilishham bilmaydi lekin bu odamlar lida generatsiya lida konvertatsiya bo'yicha ishlay ishololdi va oddiy menejer bo'lib ishlay oladi bilimlarga man boya gapirganimdek ko'p anaqalari bor demak reklamadan boshlab tushunchalar воронка продаж reklama sotuvlarni koeffitsientlari buni koeffitsientlari qanday oshirish kerak foydani undan keyin sovuq qo'ng'iroqlarni skriptlarni tayyorlash sovuq qo'ng'iroqlarni qilish sovuq qo'ng'iqlr qilishdan oldin qanday qilib telefonlarni topish kerak qayerdan izlash kerak savol qo'ng'iroqlarni yozish kerak savoqqn hisobotlarini berish kerak tablitalarni to'ldirish kerak ularni hammasini o'lchash kerak undan keyin uchrashuv uchrashuvlarni belgilash kerak uchrashuvn belgilagandan keyin ular bilan albatta uchrashish kerak kerak bo'lsa chek listlarni to'ldirishni o'rganish kerak mana shu ko'p ko'p bilimlarni ularga beryapmiz biz ikki oy davomida juda judayam насыщенный bo'lyapti protsess yani, o'quv protsesi judayam насыщенный va albatta bitta odam videoni ham qo'ygandi endi emotsionalны gapirdi hissiyot bilan ellikta kitob o'qiganman yigirmata treninglarda qatnashganman man <laughs> bunaqa <laughs> bilimlarga ega bo'lmaganman birinchi trenirovkada hayron bo'lyapti mana to'g'ri ekan sizlar to'g'ri sistema tanlabsizlar manda haqiqiy endi bilim bo'lyapti man o'zimga ishonch bo'lyapti man endi o'zim biznes ham ocha olaman deb biz shunaqa gapirgandan keyin albatta biz xursand bo'lamiz va albatta odam ellikta kitob o'qib yigirmata treninglarga qatnashgan bo'lsa bilimlarga ega bo'lmagan bo'lib bitta trenirovkamiz ikkita trenirovkadan keyin bu odam shunaqa fikrlar bildirgan bo'lsa bu paxaim emas bu chin ko'ngildan gapirgan odam mana bu natija man shunda xursandman